fleshkamiz tayyor bo'ldi. Mana bu yerda ulab oldik. Endi bu yog'ini kompyuterdan davom ettiramiz. Ekranda kompyuterga nimalar ulanganligini ko'rsatib turibdi. Bu yangi kompyuter bo'lganligi uchun biza BIOSga kirib turib, fleshkamizni topib, o'shandan boot qilishimiz kerak. Uning uchun F1 bosamiz. Mana BIOSga ham kirib oldik. BIOSga kirgandan keyin bu yerda boot menu bor. Bu yerdan biz fleshkamizni tanlab turib, kompyuterni yoqamiz. Fleshkamizdan boot qilganimizdan keyin bu yerda bizga 3 xil menu beradi. Try or install Ubuntu server degani. Men bu yerda Ubuntu serverni tanladim, chunki biz bu kompyuterni server sifatida ishlatamiz. Bundan oldingi qadamlarni to'ldirib chiqqaningizdan keyin bu yoqqa siz o'zingiz ismingizni yoki server ismini va username, parol qo'yishingiz mumkin. Bu username, parol bilan keyinchalik siz SSH qilib turib, siz MacBookingizdan yoki boshqa kompyuterdan bu kompyuterga ulana olishingiz mumkin. Linuxni ham o'rnatib bo'ldik. Endi qolgan ish bitta yangi case topib turib, unga bizadagi ikkita grafik kartani ulab va driverlarni o'rnatish.